Assalomu alaykum. Qatarda Isroil va Hamas o'rtasidagi uzoq muddatli sulh bo'yicha muzokara o'tkazildi. Qatarda Isroil va Hamas o'rtasidagi yangi uzoq muddatli sulh kelishuvini muhokama qilish bo'yicha muzokaralar bo'lib o'tmoqda. Aytilishicha, Dohada bo'lib o'tgan yig'ilishda Qatar bosh vaziri va tashqi ishlar vaziri Muhammad bin Abdurahmon Al Soni, Isroilning Mossad tashqi razvedka xizmati rahbari David Barnea, AQSh Markaziy razvedka boshqarmasi direktori Ulyam Byorns va Misr razvedka xizmati rahbari Abbos Komil ishtirok etgan. Uchrashuvda uzoq muddatli sulh va Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Tel Aviv tomonidan falastinlik mahbuslarni ozod qilinishi evaziga barcha isroillik mahbuslarni, shu jumladan erkaklar va harbiy xizmatchilarni qo'yib yuborish muhokama qilingan. Mossad rahbari Barnetning Doha muzokaralar tafsilotlari haqida Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyaxuga ma'lumot bergani qayd etilgan. Hamas yangi kelishuvning umumiy qoidalarini ma'qullagani va to'liq sulh tuzish istagini bildirgani xabar qilingan, biroq Isroil buni allaqachon rad etgan. Eslatib o'tamiz, G'azoda o't ochishni vaqtinchalik to'xtatish bo'yicha kelishuv 24 noyabr kuni ertalab kuchga kirgan edi. Dastlabki kelishuvga ko'ra 4 kun davomida Hamas garovdagi 50 nafar isroillikni, Isroil esa qamoqdagi 150 nafar falastinlikni ozod qilish kerak edi.